Bu jangim Gold uchun bo'ladi. Gold. Samandar o'z g'alabasini Goldga bag'ishladi. Taqdirning qiziq tomoni shundaki, bir vaqtlar Nurisov Goldni qanday mag'lub etgan bo'lsa, bugun Samandar ham xuddi shu usulda Nurisovni mag'lub etdi. Hammamiz jangni ko'rdik va Samandar juda ham chiroyli usulda mag'lub etdi. Uydagilaringiz naqd pul olishi uchun siz ham naqd pul yuborishingiz shart emas. Shuni bilarmidingiz? Uydan chiqmagan holatda yubormobil ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga AQSh dollaridan naqd pul o'tkazmalarini amalga oshiring. Sizning kartangizdan rubl yechib olinadi. Uydagilaringizga esa AQSh dollaridan naqd pul bo'lib boradi. Hoziroq yubormobil ilovasini yuklab oling va qulayliklaridan bahramand bo'ling. Ota-onamni unaga jo'natib berasiz inshaalloh. Bundan tashqari Rahmonali aka ham o'zining va'dasi ustida chiqdi va uning ota-onasiga Umra safarini taqdim etdi. Qadrli do'stlar, videoni ko'ring va albatta o'z izohingizni kommentar yozib qoldirishni aslo unutmang. Assalomu alaykum hammaga aka-ukalar, yaxshimisizlar? O'zbekiston meni qo'llab-quvvatlab turgan hammaga kattakon rahmat. O'zbek xalqim, Qirg'iz, Qozoq, Tojik, Ozarbayjon, Turkmaniston, Qirg'iziston, Qoraqalpog'iston, bar bovurlarimga, barcha davlatlarga hammaga kattakon rahmat. Oktagonliga ham kattakon rahmat. Ota-onamga, oila a'zolarimga, ustozlarim, murabbiylarim hammalaringizga kattakon rahmat. Olg'a O'zbekiston. O'zbekistonda bayez tugamaydi. Meni qo'llab-quvvatlab turgan aka-ukalarimga kattakon rahmat. Bloger aka-ukalarimga kattakon rahmat. Men bu jangim Gold uchun bo'ladi. Gold. O'zbekistonda bayez tugamaydi. Esingdan chiqarma, biz har doim qalban birgamiz. Esingdan chiqarma, Gold. Men san ota-onangga, oila a'zolaringga, hammalariga sabr va toqat tilayman. Mujik hech qachon sinmaydi. Erkakning boshi egilmaydi hech qachon. Esingdan chiqarma. Biz har doim qalban birgamiz. Bu jangim sen uchun Gold. Jangni dedimmi, oldim. Haqqimiz qolmaydi. O'zbekistondan bayez tugamaydi. Qanday bo'ldi? Yordingizmi? Birinchi raund, ikkinchi minut. Sekund va 1 minut ichida. Malades suka, malades. Ishonchimni oqladingiz, mujik. Bu jangim Gold uchun dedim. O'zbekistondan bayez tugamaydi. Ota-onamni unaga jo'natib berasiz inshaalloh. Mujik skazat, mujik izdi. Qachon? Janimni qildim. Pasportni tashlang, pasportni, tamom. Ota-onani pasportini tashlang. Ota-onani pasportini tashlang. Hozir bilet yozdiraman. Umraga. Bo'ldi aka, hozir tashlayman. Tashlang jigar. Davay mujik. Aka, boraman. Ertaga biz boramiz aeroportda. Yelikda kutib oling, xudo xolasa inshaalloh. O'zim kutib olaman ukajonim, o'zim kutib olaman. Sizga telefon qilyapman aka, poyimdan keldim. Ota-onamni unaga jo'nataman deganingiz uchun. Bo'ldi bor. Bugun Bars jamoasi pobeda qildi. Bundan ortiq boylik yo'q. Eng katta boylik hozirgi mana bolalarning uyi. Tan Hammaga rahmat O'zbekiston. Mana Bars ustoz, tabrik emas. Sen bo'lsangiz bo'ldi. Biz osmonni uchiribdi. Rahmat. Bobur aka. Aka tabriklayman. Davomiy bo'lsin senga. Hammaga xayrli kech. O'zbekiston masalan juda ham yaxshi ko'raman. Qo'llab-quvvatlab, poddeska qilib turgan hammaga kattakon rahmat. Biz xudo xolasa ertaga bugun tong sahar xudo xolasa soat 6 da O'zbekistonga uchamiz. 1,5 soat, 1 soat uchamiz. 8:30, 9 larda, uzog'i bilan 9:30, 9 larda biz aeroportda bo'lamiz. Kutib olishga chiqinglar O'zbekiston aka-ukalarim.